Botirali. Потолок ka bo'ya yopishtiryapmizmi? Yopishtiryapmiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Bu bo'yaladigan bo'ya. Albatta. Botirali, bitta savolda. Xo'sh, Ko'pchilik tiyagadan keyin yopishtiradi. Bu потолок ka bo'ydi. Xo'sh. Siz nimaga tiyagadan oldin yopishtiryapsiz? Tiyagadan oldin yopishtirgani sababi bu yerga печенный тяга bo'ladi. Mana bu yerga ko'tariladi. Обой imiz kirmaydi ichkariga. Обой ni ichkarilarini kesib olgani qiynaladi. Qo'l sig'maydi, ha? Qo'l sig'maydi. Qo'l sig'maydi. Qo'lini tiqib ko'rib to'shagiga bir ishonmaydiganlarga. Ha. Ha. Hozirgi holat. Agar тяга bo'ladigan bo'lsa, yana 1 santimetr ko'tariladi tepaga. Shu bilan iloji yo'q buni. Ichiga havo kirib qoladi, shu bilan обой qurg'ashni boshlaydi. Ha, o'shaning uchun bo'yni tiyagadan oldin yopishtirib bo'lyapsiz. Albatta. Xudo xohlasa, buni qanaqa rangga bo'yaymiz? Albatta, uydagilar nima desa, o'sha bo'ladi. To'ppa to'g'ri. O'shaning uchun hamma потолок larni tiyagadan oldin yopishtirib olyapsizmi? Albatta. Yaxshi. Mana потолочный обой, mana. Ikki xil. Endi tiyagani yopishtirish jarayonini ham ko'rsatamiz ertaga, xudo xohlasa. Xohlasa ko'rsatamiz. Yaxshi. Ushlamaydi deganlarga ushlatib ko'rsatib beramiz shu joyda. Молодец. Obunachilarga nima deymiz? Like. Obuna bo'lib qo'yinglar, shunday layk lardan quruq qolmanglar. Bosamiz. Let's go.